Yodingizda bo'lsa, joriy yilning yoz oylarida poytaxtimizdagi O'zexpo markaz ko'rgazmalar majmuasining 2 pavilyonida koronavirusga chalinganlikda gumon qilingan bemorlar uchun birinchi yordam ko'rsatuvchi taqsimlash markazi tashkil etilgan edi. Bugungi kunda u yerdagi bemorlar uchun joylarning soni 810 ta. Bu yerga iyul oyidan to hozirgi kungacha 15 mingdan ziyod murojaat kelib tushgan. Ular orasidan davolanish uchun qariyb 8,5 ming bemor qabul qilingan. Ularning 99% sog'ayib ketdi. Qolganlari esa ixtisoslashtirilgan yuqumli kasalliklar shifoxonalariga yuborilgan. Bu yerda Mudofaa vazirligining tibbiy xodimlari mehnat qilishmoqda. Markaz shifo talab, O'zbekistonning barcha fuqarolarini, shuningdek xorij fuqarolarini ham qabul qiladi. Bu yerda davolanish uchun tekshiruvlardan o'tish yoki PCR testlarini topshirish kerak bo'ladimi? Bizning savollarimizga markazning bosh shifokorlaridan biri Nilufar Amirqulova javob berdi. Центр принимает всех граждан. Birinchi navbatda biz bemorning umumiy holatiga e'tibor qaratamiz. U kislorodga ehtiyoj sezyapti. Unda zudlik bilan maxsus dorilar berish kerakmi? Qon bosimini, saturatsiya va pulsini o'lchaymiz. Bemorning umumiy holati kasalligining darajasiga qarab uni joylashtiramiz. Intensiv terapiya bo'limi, o'rta og'ir ahvoldagilar davolanadigan bo'limlar bor. Shuningdek, koronavirusning yengil formasi bilan og'riyotgan, lekin yo'ldosh kasalligi bor bemorlarni ham qabul qilamiz. Ammo ko'pincha bizga og'ir yoki o'ta og'ir ahvoldagi bemorlar murojaat qilishadi. Odatda biz ularni respublika yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yuboramiz. Chunki bu kabi bemorlar maxsus jihozlangan klinikalarda davolanishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Markazdagi xodimlar 3 smenada 8 soatdan ishlamoqda. Bemorlar shifokorlarsiz qolmaydi deb bemalol aytish mumkin. Doim ularning qon bosimi, yurak urishi, saturatsiya va tana harorati o'lchanadi. Sanitar va tibbiy hamshiralar alohida hurmatga sazovor. Ular ahvoli og'ir bemorlarni ovqatlantiradi, parvarish qilib barcha vaziyatda yordam berishadi. Hamma bloklarda ozodalikka qat'iy rioya qilinadi. Chiqindilar darhol olib chiqiladi. Kuniga bir necha marotaba dezinfeksiya ishlari olib boriladi. Вот смотрите, сейчас мимо нас как раз на Mana yonginamizdan maxsus aravachada bemorni olib o'tib ketishdi. Sizlar hamma bemorlarni shunday qabul qilasizlarmi? Всех везут на коляске. Ha, barchani aravachada bo'limga qadar olib boramiz. Boisi ular juda holsiz va kuchi yo'qotishgan. Ozgina sabab bilan ularda saturatsiya tushib ketishi mumkin va ular o'zlarini yanada yomon his qilishadi. Shu bois bemorlar jarohat olmasligi va qulayligi uchun ularga aravachalardan foydalanib xizmat ko'rsatamiz. Albatta, yoshlar va nisbatan yengilroq formadagi bemorlar o'zlari yurib kirishadi. Boshida aprelda juda ham ko'p bemor qabul qilardik. Hozir nisbatan kamroq. Misol uchun 100 brazillikda bemor qabul qilyapmiz. Muolaja qilganimizdan so'ng ular o'zlarini yaxshi his qilishni boshlashsa, tuzalishsa yoki klinik simptomlar yo'qolsa, bemor hayotiga rahna soladigan asoratlar kuzatilmasa, biz ularga uyga ketishga javob beramiz. Istagimiz ushbu markaz tez orada o'z faoliyatini to'xtatib, koronavirus nafaqat yurtimizda, balki butun dunyodan bartaraf bo'lsin. Biroq ayni vaqtda ushbu markazga ehtiyoj bor. Bu yerda mehnat qilayotgan barcha tibbiyot xodimlariga esa o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz.